Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, efirda futbol olami ko'rsatuvi. 12-16 aprel kunlari O'zbekiston Kubogi guruh bosqichida birinchi tur bahslari bo'lib o'tdi. Mamlakat Kubogi eng ommaviy musobaqalardan biri hisoblanib, uning guruh bosqichida jami 32 jamoa ishtirok etadi. Bu yildan e'tiboran Kubog musobaqasida ilk marotaba viloyat va shahar futbol akademiyalari jamoalari ham ishtirok etishmoqda. Biz bugungi ko'rsatuvimizda Kubokdagi birinchi tur uchrashuvlariga to'xtalamiz. A guruhida ishtirok etayotgan Bunyodkorning qur'ada omadi keldi. Qaldirg'ochlar keyingi bosqichga chiqish uchun Pro Liga vakili hamda birinchi liganing ikki jamoasi bilan birga kurash olib boradilar. Bunyodkorda tushunarsiz qarorlar davom etmoqda. 2 yilda jamoada 8 murabbiy almashdi. So'nggi 1 oy ichida esa 3-chi marotaba. Mavsumni qaldirg'ochlar xorvatiyalik mutaxassis Ivan Bubala boshqaruvida boshlashgan. 2 ta o'yindan keyin unga chiqish eshiklari ko'rsatildi va qog'ozda Sergey Arslonov, amalda esa Anvar G'ofurov bosh bo'ldi. Endi ular safiga Ilyos Zaytullayev qo'shildi va kim boshligini hatto televideniya rejissyorlari ham chalkashtirib yuborishdi. Shortanda ham qog'ozda boshqa, amalda boshqa murabbiylar qayd etilgani bois bu shaxslar namoyishida ham chalkashliklar kuzatildi. Avvalgi uchrashuv bilan solishtirganda qaldirg'ochlar tarkibida 4 ta o'zgarish kuzatildi. Samir Zilkovich, Bilal Tupliyev, Farhod O'tkirov va Temurxo'ja Abduxoliqovlar zaxirada qoldirildi va ular o'rniga Najmiddin Normurodov, Frandi Cheryak, Toni Yovich hamda Mirjaxon Rahmatovlar maydonga tushdi. Shortan esa mavsum boshidanoq 2 nafar futbolchilar bilan shartnomani bekor qildi. Tartib-intizomga amal qilmaganliklar tufayli darvozabon Sherzod Abduraimov va himoyachi Sherali Jo'rayev g'uzorni tark etishdi. Uchrashuvning birinchi bo'limi zerikarli o'tdi va unda golga tortadigan vaziyatlar sodir bo'lmadi. Tanaffusda maydon egalari tarkibida 2 ta o'zgarish amalga oshirildi. Legionerlar Cheryak va Yovich o'z o'rinlarini mahalliy iqtidorlar Tupliyev hamda Sultonovga bo'shatib berishdi. 2-chi bo'limda mezbonlar bosimni oshirdilar va tashabbusga ega bo'ldilar. Biroq golga tortadigan vaziyatlar sodir bo'lmadi. So'nggi daqiqalarda Bunyodkor himoyachisi Azizbek To'lqinbekovning ushbu zarbasi butun o'yin xarakterini ifodalaydi va bahsda nursiz durang qayd etildi. Shu tariqa Shortan Kubokda tarixda ilk bor Bunyodkordan ochko oldi. Bungacha 2 jamoa mamlakat kubogida 6 marotaba to'qnash kelgan, ularning barchasida qaldirg'ochlar g'alaba qozongandi. Bunyodkor antirekord qayd etishda davom etmoqda. Guruhdagi 2-chi bahsda ham 1-chi liga vakillari Qoraqalpog'istonning Jahon hamda Surxondaryoning Qiziriq jamoalari kuch sinashdilar. Uchrashuvning 37-chi daqiqasida mezbon a'zosi Javlonbek Primbetov jarima zarbasini golga aylantirdi va hisobni ochdi. 56-chi daqiqada Dilshod Xushboqov qanotdan oshirilgan to'pni boshi bilan darvozaga yo'llab hisobni tenglashtirdi. Oradan 2 daqiqa o'tmasdan uning o'zi yana bir bor to'pni boshi bilan darvozaga yo'llab mehmonlarni oldinga olib chiqdi. Uchrashuv tugashiga 5 daqiqa qolganda Primbetov penaltidan hisobni tenglashtirdi va u ham bugungi o'yindagi dublni rasmiylashtirdi. B guruhining o'ziga xosligi unda Superligadan birorta ham jamoa yo'q va keyingi bosqichga chiqish uchun Pro Liga hamda 1-chi liganing 2-tadan jamoalari o'zaro kuch sinashadilar. Xorazm Aral uchrashuvida mehmonlar g'alaba qozonishdi va guruh g'olibi bo'lish uchun katta qadam tashlashdi. 1-chi bo'lim yarmida mezbonlar darvozaboni Hoji Akbar Jo'rayev tushunarsiz xatoga yo'l qo'ydi va Azizbek Umarbekov hisobni ochdi. 2-chi bo'lim boshida Zulfiqor Quanishbayev boshi bilan darvozani ishg'ol qildi va jamoasi g'alabasini ta'minladi. Guruhdagi 2-chi uchrashuvda Quvasoniy Temetchi jamoasi o'z maydonida Namangan futbol akademiyasi tarbiyalanuvchilariga hech qanday imkon qoldirmadi. Gollarni namoyish etamiz. 16-chi daqiqa Sherali Rasulov 1-0. 32-chi daqiqa Isroiljon Tursunboyev 1-1. 47-chi daqiqa Sherzod Xayrullayev 2-1. 57-chi daqiqa Farrobek Abdurahmonov 2-2. 73-chi daqiqa Dilshodbek Umrzoqov penaltidan 3-2. 77-chi daqiqa Samandar O'rinboyev 4-2 va nihoyat 81-chi daqiqa Mirjalol Ne'matov 5-2. D guruhida Superliganing 2 jamoasi, shuningdek Pro va 1-chi liganing 1-tadan jamoalari o'zaro kurash olib borishadi. Keyingi bosqichga chiqish uchun elitaning 2 jamoasi yaxshi imkoniyatga ega ekanligi taxmin qilingandi. Lekin 1-chi turning o'zidayoq ushbu guruhda sensatsiya qayd etildi. O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi va O'zbekiston Futbol Assotsiatsiyasi Olimpiya jamoamizning yozgi Olimpiada o'yinlarida ishtirok etishini ta'minlash maqsadida Olimpik loyihasini amalga oshirishgan.
Unga ko'ra 2021-yil Olimpik jamoasi tashkil etildi. Buning bazasida tuzilgan Olimpiya terma jamoasi bu yil Parijda bo'lib o'tadigan Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritish uchun hal qiluvchi bosqichda ishtirok etadi. Ta'sischilar bu loyiha samara berishi yoki yo'qligini kutib o'tirmadilar va navbatdagi 2028-yildagi Los-Anjelesda o'tkaziladigan Olimpiadada ishtirok etishda maqsad qilgan Olimpik Mobius jamoasiga ham asos soldilar. Klub Olimpikdan tashqari Mobius deb nomlanishining sababi oddiy. Ushbu kompaniya jamoaning asosiy homiyasi hisoblanadi. Bu jamoa asosini 18-19 yoshli o'smirlar tashkil etadi va ular ham Olimpikdagi akalar singari musobaqani Pro Ligadan boshlashdi. Ma'lumki, Toshkent viloyatining yangi bozor dahasida sobiq Do'stlik stadioni o'rnida terma jamoalar uchun zamonaviy qarorgoh qurilmoqda va Olimpik Mobius terma jamoa hisoblangani sababli u uchrashuvlarni aynan shu maskanda o'tkazadi. Pro Ligada yosh olimpiyachilarning starti ko'ngildagidek chiqmadi. 5 o'yin, 1 g'alaba, 1 durang va 3 mag'lubiyat. Biroq O'zbekiston Kubogi musobaqasini Farhod Nishonov shogirdlari ajoyib tarzda boshladilar va Superliga vakili Qizilqum ustini zafar quchdilar. Yosh olimpiyachilardagi nomlar ko'pchilikka notanish bo'lishi tabiiy. Shu bois ham ularni batafsil tanishtirib o'tirmaymiz. Lekin nomdor raqib bilan bahsga qaramay, o'yin uchun hujumkor sxema tanlanganligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. 4-3-3. Qizilqum tarkibiga to'xtalsak, bosh murabbiy Jamshid Saidov yosh bolalarni ikkinchi tarkib bilan ham yutishiga ishondi chog'i asosiy o'rinbosarlarni maydonga tushirdi. Masalan, Qizilqumning Sog'diyoni bilan so'nggi o'yiniga solishtirganda, asosiy tarkibdan faqat Shahzodbek Rahmatullayev bu safar ham boshlanish 11-likda maydonga tushdi. Shuningdek, o'yin amaliyotiga ham Ilhomjon Vahobov, Davron Anvarov hamda Muhammadali Yosiflarga imkon berildi. Asosiy tarkibning qolgan o'yinchilari hatto zaxirada ham yo'q edi. Uchrashuvda hisob 12 daqiqada maydongalar tomonidan ochildi. Dalil To'xsanov 25 metrlar masofadan zarba berishga qaror qildi va mo'ljalda adashmadi. Qizilqum posboni Xumoyonshoh Sayyotov bu masofadan zarba berilishini kutmagandi va uni bartaraf eta olmadi. Birinchi bo'lim mezbonlarning g'alabasi bilan yakun topdi va navoiyliklar ustozi o'yinni o'z tomoniga o'zgartirish uchun o'zgarishlarga qo'l urdi. 38-daqiqada u Murodali Usmonovni Doston Tursunovga almashtirgan bo'lsa, tanaffusda Akmaljon Muzaffarovni o'yinga olib, uning o'rniga Salohiddin Tursunovni maydonga tushirdi. Biroq bu o'zgarishlar samara bermadi. O'yin tugashiga 20 daqiqa qolganda Jamshid Saidov bir yo'la 3 nafar shogirdini almashtirdi. Biroq yuqorida aytganimizdek, tajribali futbolchilar zaxirada ham yo'q edi va o'yinni kuchaytirish borasida muammolar ko'zga tashlandi. Boz ustiga 77-daqiqada yosh olimpiyachilar ikkinchi gol urish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Ozodbek Qurbonov raqib jarima maydoniga yorib kirganda Qizilqum a'zosi Doston Tursunov uni yiqitdi va bosh hakam Doston Rahmonov 11 metrlik nuqtani ko'rsatish bilan birga qoidabuzarni ham ogohlantirdi. Eng qizig'i, qanot hakam Adham Sunnatov barochasini ko'tarib o'yinni tashqari holatni qayd etgandi. Biroq var yo'qligi sabab bosh hakam o'z qaroridan qaytmadi va penaltini bekor qilmadi. Haqiqatan ham takroriy lavhada ko'rish mumkin. To'pga egalik qilgan o'yinchi ofsaydda emas edi. Penaltini tepish uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi To'xsonovga topshirildi va u aniq zarba orqali bugungi o'yindagi dublini qayd etdi. Bahsning so'nggi daqiqalari navoiyliklar ustunligida o'tdi va yakunda ular standart vaziyatni golga aylantirdilar. Burchakdan o'yinga kiritilgan to'pga Salohiddin Tursunov bir teginishda darvozaga joyladi va hisobdagi farqni qisqartirdi. Lekin boshqasiga oltin qazuvchilarning vaqti ham, imkoniyati ham yetmadi va ushbu to'qnashuvda birinchi turning dastlabki sensatsiyasi qayd etildi. Olimpik Mobius, Qizilqum 2-1. Guruhdagi ikkinchi uchrashuvda Lokomotiv birinchi liga debyutanti Jizzax Nizomiy klubini qabul qildi. Debyutant deyishimizga sabab bu klubning o'tgan yilgi musobaqada qatnashgan Zomin jamoasiga hech qanday aloqasi yo'q. Yangi Zomin bu yil tashkil topdi. Uning egalari ham, tarkibi ham boshqa. Lokomotiv bosh murabbiyi Aleksandr Stomirovich ikki pog'ona quyi darajadagi jamoaga qarshi bahsga aralash tarkibni qo'yishga qaror qildi. Ma'lum bo'lishicha hujumchi Jasurbek Hakimovning oyog'i singan va u yaqin orada jamoaga yordam bera olmaydi. Shuningdek, Ivan Rogich, Dilshodjon Komilov va Sanjar Tursunovlarga dam berildi va ular qaydnomadan joy olishmadi. Abdulasxon Abdurashidov va Ivan Bulatovich zaxirada qoldirildi. Asosiy tarkib o'yinchilarining teng yarmi Suhrob Sultonov, Anzur Ismoilov, Sardor Abdunabiyev, Demyan Krayshnik, Muhammadanas Hasanov hamda Abdulloh Yo'ldoshev boshlanish tarkibdan joy oldilar. Qolgan o'rinlarni Sherzodjon Komilov, Zatilla Abdullayev, Sobit Sindarov, Abubakir Rizo Turdaliyev hamda Lazizbek Mirzayev to'ldirishdi. Zominga bosh murabbiy etib sobiq mashhur futbolchi Zaniddin Tojiyev tayinlangan.
Jamoa futbolchilari orasida uning 2 nafar farzandi ham bor. Diyorbek 10-chi raqamda asosiy tarkibda maydonga tushgan bo'lsa, 22-chi raqam egasi Baxtiyor 60-chi daqiqada o'yinga qo'shildi. Uchrashuvda yagona gol 14-chi daqiqada penaltidan kiritildi. Zomin futbolchisi o'z jarima maydoni ichida Abdullayevga nisbatan qo'pol o'ynadi va bosh hakam Ibrohim Ismoilov 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Penaltini Krashnik aniq bajardi va hisobni ochdi. 70-chi daqiqada maydongalar bir kishi kam bo'lib qolishlari lozim edi. Anzur Ismoilov darvoza tomon intilayotgan raqib futbolchisi Baxtiyor Tojiyevni chalib yiqitdi. Bosh hakam o'yinni to'xtatdi va jarima zarbasi belgilash bilan birga qoidabuzarga sariq kartochka ko'rsatdi. Biroq ekspert hakamlar komissiyasi bu holatni o'rganib chiqib, quyidagi xulosani berdi. Ushbu vaziyatda Lokomotiv himoyachisi raqib hujumchisini so'nggi umid foli sodir etib yiqitgan. Zomin futbolchisi bu vaziyatda darvozabon bilan birga-bir vaziyatga chiqib ketishi mumkin edi. Himoyachi esa buni qo'pollik bilan oldini olgan. Qoidaga ko'ra, bu turdagi so'nggi umid foli uchun futbolchi qizil kartochkaga loyiq ko'rilishi lozim edi. Hakamning qarori noto'g'ri. Nima ham derdik? Uchrashuv tugashiga 20 daqiqa vaqt bor edi va mehmonlar bir kishi ko'p bo'lib o'ynaganlarda bas qanday yakunlangan bo'lishini taxmin qilish qiyin. Lekin hakamning xatosi natijaga ta'sir qildi deb izohlash mumkin. Qolgan daqiqalarda ustunlik va o'yin mahorati temiryo'lchilarda bo'lgan bo'lsa-da, darvozalarga boshqa to'p kiritilmadi va Baxs Lokomotivning burunliq hisobidagi g'alabasi bilan yakun topdi. Uchrashuvdan so'ng temiryo'lchilar ustozi Stomirovichning fikrlari yana ta'jubga soldi. Такие большие паузы, конечно, очень неприятные. Кажется, что вот чемпионат вроде бы 13 будто 26 игр, но все-таки долго все, такие какие-то паузы. Тяжело поддерживать форму, тяжело поддерживать как бы физическое, функциональное состояние футболистов. Постоянно придется менять какие-то микроциклы, писать. Надеемся, что когда-то это будет меняться в Узбекистане. Это, честно, просто вот как бы немножко тяжеловато. Tushungan bo'lsangiz, u quyidagicha fikr bildirdi. Chempionatdagi katta pauza albatta biroz yoqimsiz. Bunday paytda futbolchining jismoniy holatini, formasini ushlab turish qiyin bo'ladi. Shuningdek, doimiy ravishda mikrotsikllarni o'zgartirish kerak. Umid qilamanki, O'zbekistonda bu bir kun kelib o'zgaradi. Serbiyalik mutaxassis qanday uzoq tanaffus haqida gapirmoqchi? O'zbekistonning Olimpiya terma jamoasi Osiyo chempionatida ishtirok etish munosabati bilan o'sha paytga kubok bahslari belgilangan. Mahalla emas, O'zbekiston Kubogi. Superligadan keyingi darajada va Osiyo Chempionlar Ligasiga yo'llanma beradigan musobaqa. Unga jiddiy qaramagan murabbiygina shunday fikrlash mumkin. O'zbekistonda bir kun kelib nima o'zgarish kerak, janob Stamirovich? Bu mehmondo'st diyorda 3 yil ichida 3 ta jamoani o'zgartirdingiz. Balki nasibingiz topilayotgan yurtga hurmatli bo'lishni o'rganarsiz. E guruhining noyob tomonlaridan biri barcha uchrashuvlar poytaxtda bo'lib o'tadi va jamoalar safarga chiqish uchun ortiqcha xarajatlar sarf qilishmaydi. Nima ham derdik, Qur'onning ko'zi ko'r deyishadi. Aslida poytaxtning 3 klubi Toshkentda safar qilish ham mumkin edi. Biroq Surxon stadioni hali to'liq ta'mirdan chiqmagani uchun raqiblarni poytaxtdagi Paxtakor stadionida qabul qilmoqda. Kubokning birinchi turida bu yerga Olimpik klubi tashrif buyurdi. Aniqrog'i uning o'rinbosarlari. Olimpikning 8 nafar a'zosi Timur Kapaziyev boshchiligida hozir terma jamoa safida Osiyo chempionatiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Shu bois ham klub rahbariyati va PFL kelishuviga muvofiq Olimpik kubokning guruh bahsida termaga jalb qilinmagan futbolchilar bilan ishtirok etadi. Surxondan ham Olimpiya terma jamoasi safiga bir futbolchi jalb qilingan. Ulug'bek Hoshimov. Bosh murabbiy Fevzi Davletov tarkibda ba'zi o'zgarishlarni amalga oshirdi. Dmitriy Pletnyov, Jahongirbek Abdusalomov va Asadbek Karimov zaxirada qoldirildi. Ular o'rniga Igor Krimets, Sardorbek Mahmudov hamda Kamron Saidazimovlar boshlanish tarkibdan joy olishdi. Qizig'i, Krimets diskvalifikatsiya muddatini o'tab safga qaytishi bilan sardorlik bog'ichi unga topshirildi. Olimpik ustoz Server Jeparov asosiy tarkibga Nodirbek Abduqodirov, Asadbek Jo'raboyev, Akbar Abdurasulov va Muhammad Aziz Ibrohimovni kiritdi. Qolgan barcha joylarga o'rinbosarlar safidan jalb qilindi. Uchrashuvning 7-chi daqiqasidayoq penalti belgilanishi mumkin edi. Krimets o'z jarima maydoni ichida raqibini qo'llari bilan turtgandek tuyuldi. Kubokning bu bosqichida VAR'dan foydalanilmaydi. Bosh hakam Olim To'ychiboyev mas'uliyatni o'z bo'yiniga oldi va penalti belgilamadi. Shunga qaramasdan, birinchi bo'limda yosh olimpiyachilar Surxon darvozasiga 2 bor xavf soldilar. Dastlab Hamidjonovning noto'g'ri uzatmasidan so'ng Samandar Qodirov darvozabon bilan yuzma-yuz chiqib kelgandi. So'ngra Riyan Islamov jarima zarbasini to'g'ri darvozaga yo'naltirgandi. Ikkala vaziyatda ham termiziklar posboni Dilshod Yo'ldoshev jamoasi joniga aro kirdi.
58 daqiqada mezbonlarning goli ofsayd tufayli inobatga olinmagandan so'ng Surxon murabbiylar shtabi o'zgarishlarga qo'l urdi. Mahmudov va Said Azimov o'z o'rinlarini Absalomov hamda Karimovga bo'shatib berishdi. Uchar turporlar bosimni kuchaytirishdi, biroq olimpiyachilarning qarshi hujumlari xavfli bo'ldi. 73 daqiqada hakam maydon egalari darvozasiga yana bir bor penalti belgilamadi. Olimpik a'zosi Qodirov va Surxon posboni to'qnashuvida hujumchi qilib tushgan edi, lekin bosh hakam o'yin davom ettirilishi lozimligini ko'rsatdi. Uchrashuvda hisob ochilmadi. Surxon keyingi bosqichga yo'l olish uchun qolgan ikki uchrashuvda yaxshi natija qayd etish talab qilinadi. Olimpik o'rinbosarlari esa yaxshi taassurot qoldirdilar va ular endi birinchi liga jamoalariga qarshi ikkita o'yinga maydonga tushadilar. Temur Kapadze qaytganda uning shogirdlari keyingi bosqich masalasini hal qilgan bo'lsalar, bundan ajablanmasa ham bo'ladi. Guruhdagi ikkinchi o'yinda birinchi liga a'zolari Lokomotiv BFK hamda Chog'atoy jamoalari kuch sinashdilar. Uchrashuvning 14-chi daqiqasida Muhammadjon Abdurashidov tomonidan kiritilgan yagona gol mehmonlarga 3 ochkoni taqdim etdi. F guruhida OKKning ham omadi keldi. Olmaliqliklar keyingi bosqichga chiqish uchun Proliganing 2 hamda 1-chi liga vakili bilan o'zaro kuch sinashadilar. Lekin bu guruhda ham 1-chi turning o'zida sensatsiya qayd etildi va guruhdagi muvozanat buzilib ketdi. Superliganing 5-chi turida Surxon OKKni mag'lubiyatga uchratgandan so'ng o'tkazilgan matbuot anjumanida mehmonlar bosh murabbiy Mirjalol Qosimov jurnalistning noqulay raqiblar haqidagi savoliga shunday javob bergan edi. Surxon klubi shu agentlik klubiga qarshi o'yinlarda ancha noqulay raqib ekanini bo'yapti. Siz mana shu faktorni hisobga olganmisiz? Yo'q, unaqa deb o'ylamayman. U odam inson o'zida-da, bu o'zicha anaqa yasab olish kerak emas-da, noqulay, uyo, har bitta narsaga tayyorgarlik bo'lish kerak. O'quvchi ham maktabga borishga ertalab turib sumkasini olib ketsa, matematikasi qolib ketgan bo'ladi yoki adabiyotdan qolib ketgan bo'ladi. Unga kechqurun tayyorgarlik ko'rishni boshlash kerak. Sumkasini tayyorlash. Shunga o'xshagan narsa. Futbol ham xuddi shu. Tajribali mutaxassisning fikriga to'liq qo'shilamiz. Har qanday raqibga qarshi jiddiy tayyorgarlik ko'rilsa, qulay noqulay degan bahonalarga o'rin qolmaydi. Mavsumga tayyorgarlik ko'rayotgan OKKK fevral oyidagi so'nggi nazorat uchrashuvida o'z maydonida Mashalni qabul qilgan va 1-3 hisobida mag'lub bo'lgan edi. O'shanda ko'pchilik buni jiddiy qabul qilmagan, sababi shunchaki nazorat o'yini edi xolos. Lekin o'shanda raqibni mensimaslik, bas qanday darajada bo'lishidan qat'iy nazar, unga jiddiy yondashilmasa, qanday oqibatlarga olib kelishi mumkinligi yaqqol ko'ringandi. Keyin chempionat boshlandi. Muborakliklar Pro Ligada 5 o'yin o'tkazishdi. 2 g'alaba, 1 durang va kamtarona 3-chi o'rinni egallab turishibdi. Lekin bunda ikkita voqelikni hisobga olish darkor. Jamoa mag'lubiyatga uchramagan va eng muhimi, hali o'z darvozasidan to'p olib chiqmagan. Mashal Olimpikka faqat g'alaba qozonish uchun tashrif buyurdi deyish balaparvoz tarif bo'lib qolardi. Lekin mag'lub bo'lmaslik va darvoza daxlsizligini saqlab qolish asosiy vazifa bo'lgani aniq. Doimo yuksak maqsadlarni ko'zlaydigan Qosimov Pro Liga a'zosi bilan bosqa jiddiy yondoshdi va deyarli asosiy tarkibni maydonga tushirdi. Deyarli deyishimizga sabab ba'zi majburiy va rotatsiya bilan bog'liq o'zgarishlar ko'zga tashlandi. Jumladan darvozani ushbu mavsumda ilk marotaba Valijon Rahim qo'riqladi. O'ng qanot himoyachisi Dilshod Ahmadaliyev jarohat sabab qaydnomadan joy olmadi. Va bu yo'qotish an'anaviy sxemani o'zgartirishga ham olib keldi. Ya'ni OKKK 3 markaziy himoyachi bilan emas, 4-3-3 sxemasida harakat qildi. Bunda o'ng qanot himoyachisi vazifasini Sardor Rahimonov bajardi. Vingerlik esa Irakli Ruhaziyga topshirildi. Hujumchi Milan Shkirbich zaxirada qoldirildi va uning o'rniga Aziz Xolmurodov markaziy hujumchi pozitsiyasida harakat qildi. Mashalda ham darvozabon o'zgardi. Asosiy posbon va bu yil hali o'z darvozasidan to'p olib chiqmagan Umidjon Hamroyev bizga ma'lum bo'lmagan sabablarga ko'ra hatto qaydnomaga ham kiritilmadi va uning o'rnini Vladimir Vagin egalladi. OKKK o'yin uslubini yaxshilab o'rgangan Asror Aliqulov o'ziga xos 4-2-3-1 sxemasini tanladi va mo'ljalda adashmadi. Birinchi bo'lim to'liq maydon egalari ustunligida o'tdi, lekin mehmonlar tartibli himoyalanishdi va darvoza daxlsizligini saqlab qolishdi. Tanaffusda OKKK ustozlik to'zgarishni amalga oshirdi. Mirjamol Qosimov va Ruhadze o'z o'rinlarini Georgiy Papava hamda Nodirbek Abdurazoqovga bo'shatib berishdi. Bu bilan sxema ham o'zgardi. Endi OKKK 3-4-3 ko'rinishda joylashdi va qanot himoyachilari hujumlarda faol ishtirok eta boshladilar. Lekin ikkinchi bo'limda o'yin sur'ati o'zgarmadi. Mezbonlar pozitsion hujumlarni muvaffaqiyatli yakunlay olmaganlardan so'ng asosiy qurol standart vaziyatlardan foydalanishga intildilar. Lekin bugun ular ham samara bermadi. Mashal ustozi esa o'zgarishlar bilan ham hayron qoldirdi.
63-daqiqada u yarim himoyachi va hujumchi o'rniga ikki hujumchini maydonga tushirdi va bugun g'alaba qozonish mumkinligiga ham ishora qildi. O'yin tugashiga 15 daqiqa qolganda uning rejasi samara berdi. Mehmonlar pozitsion hujumga o'tdilar, to'pni darvoza tomon yo'llashga intildilar. Mezbon himoyachilar uni qaytargandek bo'lishdi. Biroq Javohir Abdualimov kuchli va aniq zarbasi bilan darvozani ishg'ol qildi va hisobni ochdi. Olmaliqliklarda hech bo'lmaganda javob to'pi kiritish uchun vaqt yetarli edi. Avval himoyachi Olmasaliyev o'rniga hujumchi Abdurahmonov, so'ngra G'iyosov o'rniga Toshmatov o'yinga qo'shildi. Maydon egalarining bosimi kuchaydi, lekin darvozaga yo'l topilmadi. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, standartlar ham ish bermadi. O'yin tugashiga 5 daqiqa qolganda mashal o'yinchisi Islombek Baratov hakam tomonidan ikkinchi bor ogohlantirib maydonni tark etdi. Biroq mezbonlarga bu ham yordam bermadi. Bugun O'KMKning kuni emasligi oydinlashdi va o'yin mehmonlarning g'alabasi bilan yakun topdi. Ustoz o'yinga jiddiy yondashib asosiy tarkibni maydonga tushirgani bilan shogirdlar raqibga bepisandlik bilan qaradilar va bu ularga qimmatga tushdi. Umumiy xulosa bilan aytganda, olmaliqliklar safida o'yinni o'z qo'liga ola biladigan yetakchi topilmadi. Guruhdagi ikkinchi uchrashuvda Buxoro klubi Toshkentdagi Bunyodkor stadionida Qoraqalpog'istonning Aral akademiyasi jamoasini qabul qildi. Tarkibida Davron Hoshimov, Artyom Filippasyan, Elor Orifov, Daniel Nasriddinov, Shohmalik Komilov singari Superliga hadisini olgan tajribali futbolchilar bo'lgan buxoroliklar akademiya tarbiyalanuvchilarini ayab o'tirishmadi va 7-1 hisobida mag'lub etishdi. Gollarni namoyish etamiz. 13-daqiqa Husayn Ergashboyev 1-0, 23-daqiqa Asadbek Ibrahimov o'z darvozasiga 2-0, 26-daqiqa Behruz Shodmonov 3-0, 34-daqiqa Shohmalik Komilov 4-0, 41-daqiqa yana Ergashboyev 5-0, 62-daqiqa Dominik Begich 6-0, 66-daqiqa Elor Orifov 7-0 va nihoyat 86-daqiqada mehmonlar a'zosi Shahovuddin Faxriddinov hisobni bittaga qisqartirdi 7-1. J guruhida Superliganing ikki vakili Neftchi va Metallurg keyingi bosqichga chiqish uchun yaxshi imkoniyatga ega va dastlabki turdagi natijalar ham fikrimizni tasdiqlaydi. Neftchi bosh murabbiy Vitaliy Levchenko o'tgan yil kubok musobaqasiga jiddiy qaramagan. Undagi bahslarda ikkinchi tarkibni maydonga tushirgan va oqibatda farg'onaliklar turnirda guruh bosqichida yurishlarini to'xtatgandilar. Bu yilgi kubok finali Farg'onada o'tkazilishi ma'lum bo'lgandan so'ng Levchenkoning fikri o'zgardi chog'i. Endi u jamoasi finalga yetib borishi va unda Qadirdon Istiqlol stadionida o'z muxlislari qarshisida o'ynashini maqsad qilgan ko'rinadi. Har holda Pro Liga debyutanti va autsayderi 5 o'yinning barchasida mag'lub bo'lgan Do'stlik bilan bahsda deyarli asosiy tarkibni maydonga tushirgani shunday fikrlashimizga asos bo'ladi. Deyarli deyishimizga sabab majburiy o'zgarishlar baribir bo'ldi. Jumladan Jasur Jaloliddinov va Husayn Norchayev Olimpiya terma jamoasi yig'iniga jalb qilinganlar. Shuningdek, Zor Jo'raboyev qaydnomaga kiritilmadi. Olimpik uchralgan mag'lubiyatdan so'ng asosiy darvozabon Sanjar Quvvatov zaxirada qoldirildi va uning o'rnini Botirali Ergashev egalladi. Muhsinjon Ubaydullayev va Sanjar Qodirqulov boshlanish tarkibga joy oldi. Do'stlikda esa ikkita yo'qotish bor edi. Jamoliddin Hikmatov va Azatullo Oripov disifikatsiya tufayli Farg'onaga kelishmagandi. Jamoalar orasidagi mahorat va tajriba borasida tafovut mavjud bo'lsa-da, maydon egalari buni hisobda aks ettirish uchun ancha ter to'kishlarga to'g'ri keldi. Hisob 26-daqiqada standart vaziyatdan ochildi. Do'stlik asosi Abduvaqt Yashinov o'z jarima maydoni yaqinida Javohir Qahramonovga nisbatan o'yin qoidasini buzdi va bosh hakam Rahimbek Karimov mehmonlar darvozasi tomon jarima zarbasi belgiladi. Ko'pchilik jarima zarbasini Qahramonovning o'zi amalga oshiradi deb kutgandi. Kutilmaganda Sanjar Qodirqulov to'pga zarba berdi va uni to'g'ri darvozaga joyladi. Qodirqulov ushbu mavsumda nechi tarkibida maydonga tushmagan va jarima zarbasi unga topshirilishi kutilmagan edi. Biroq Sanjar to'pga yaqinlashdi va vazifani a'lo darajada uddaladi. Tanaffusda nechi ustozda bir yo'li ikki shogirdini almashtirdi. Mixay Roman va Nugusingi Efyon o'z o'rinlarini Diyor Tropov hamda Shohruz Norxonovga bo'shatib berishdi. Ikkinchi bo'lim boshida mehmonlar posboni Ulug'bek O'rinboyevning xatosi ikkinchi golga olib keldi. U to'pni to'g'ri raqibga uzatdi. U esa oldindagi sherigiga. Yo'lbarslar chiroyli kombinatsiyani amalga oshirdilar. Uning nihoyasida Mirzo Qutqofurovning uzatmasini Norxonov boshi bilan darvozaga yo'lladi va g'alaba to'pini o'z tug'ilgan kuniga sovg'a qildi. Uchrashuvning qolgan daqiqalari ham mezbonlar ustunligida o'tdi, lekin hisob o'zgarmadi.
Neftchi Kubok musobaqasini ham g'alaba bilan boshladi va keyingi turda birinchi liga vakili Sirdaryo futbol akademiyasiga safar qiladi. Guruhdagi ikkinchi uchrashuvda Bekobodda Metallurg va Sirdaryo futbol akademiyasi jamoalari ishtirokida bo'lib o'tdi. Bekoboddagi Metallurg stadioni Superliga talabiga javob bermagani tufayli maydonchalar uy uchrashuvlarini Olmaliqda o'tkazishga majbur bo'lmoqdalar. Biroq kubok o'yinidan ko'rinib turibdiki, Metallurg stadionida ta'mirlash ishlari hali boshlanmagan va jamoa ikkinchi davrada ham O'kimki sport majmuasini ijaraga oladi. Bevosita kubok bahsiga to'xtalsak, akademiya tarbiyalanuvchilari bilan o'yinda Metallurg ustozi Vesko Stechevich asosiy tarkib o'yinchilariga dam berdi va ikkinchi tarkibni maydonga tushirdi. So'nggi Dinamo bilan bahsni solishtirganda faqatgina Sardor Abduraimov, Sirojiddin Qo'ziyev va Shahzodbek Ubaydullar boshlanish tarkibga kiritildilar. Endi esa gollarga to'xtalamiz. 17-daqiqada Qo'ziyevning uzatgan to'pini Otaxona boshi bilan raqib darvozasiga yo'lladi va hisobni ochdi. 42-daqiqada kiritilgan gol Metallurg legionerlari ishtirokida sodir bo'ldi. Georgievich oshirgan to'pni Milichkovich boshi bilan darvozaga yo'lladi. 74-daqiqada Sardor Abduraimov hisobni yirik ko'rinishga olib keldi. So'ng ikkinchi bo'lim boshida maydonga tushgan va bu yil o'z debyutini nishonlagan Hazrat Tursunqulov dublga erishdi. 81 va so'nggi daqiqalarda u individual mahoratini namoyish qildi va hisobni 5-0 ga yetkazdi. Qur'adan so'ng Haj to'rtligi o'lim guruhiga tenglashtirilganligi bejiz emas. Superliganing 4 jamoasi, kubokning amaldagi sohibi va 2 yarim finalchisi va yana yetmaganiga Superliganing hozirgi peshqadami. Nima ham derdik, ushbu guruhdagi har bir uchrashuv finalga teng bo'ladi. Nasab Superligada ham, kubok bahslarida ham nomboxordan ko'ra yaxshi natijalar qayd etmoqda. Lekin ajdarlar o'z maydonlarida 7 yildan beri lojirlarni mag'lub eta olmayaptilar. O'tkazilgan 7 uchrashuvda 3 bor durang qayd etilgan bo'lsa, 4 tasi namanganliklar qarshidan g'alaba bilan qaytishgan. Ro'ziqul Berdiyev shogirdlari bu safar ham bu an'anani buza olmadilar. Eng qizig'i, ushbu jamoalar Superliga 5-chi tur doirasida to'qnash kelishlari lozim edi. Lekin nasab 3 nafar o'yinchisini Olimpiya terma jamoasi safiga jo'natgani bois reglamentga ko'ra qarshiliklar Superliga to'qnashuvini keyinroqqa qoldirishni so'rashgandi. Kubokda esa o'yinlar qoldirilmaydi. Hatto 8 nafar o'yinchisini termaga jo'natgan Olimpik ham o'rinbosarlari bilan maydonga tushmoqda. Tarkib borasida nasab yo'qotishlar bor edi. Klubning 3 nafar a'zosi, darvozabon Abduvaqt Ne'matov, himoyachilar Alibek Davronov va Zafar Murod Abdurahmatov Olimpiya terma jamoasidan chaqiruv olganlar. Ular qarshiliklar safida asosiy tarkib o'yinchilari hisoblangani bois, bosh murabbiy Ro'ziqul Berdiyev tarkibni majburiy rotatsiya qilishga to'g'ri keldi. So'nggi Andijon bilan bahsga solishtirganda 6 o'zgarish ko'zga tashlandi. Terma jamoaga jo'nab ketganlardan tashqari Sharof Muhiddinov, Viktor da Silva, Islom Kenjaboyev va Zora Marushichlar zaxirada qoldirildi. Darvozabon Zafar Safoyev, shuningdek, Javohir Siddiqov, Bobur Abduxoliqov, Markos Stanoyevich, Timur Chagadze hamda Jamboli Jigavurilar asosiy tarkibga kiritildi. Himoyada o'yinchilar yetishmasligi sabab 3 markaziy himoyachi xizmatdan voz kechildi va bu pozitsiyada Akmal Mazgavoy Igor Golbinga yordam berdi. G'olib G'aybullayev esa o'ng qanotdan joy oldi. Navbahorda faqat bir futbolchi, Ruslanbek Jiyanov Olimpiya terma jamoasidan chaqiruv olgan. Uning pozitsiyasida mahoratli o'yinchilar borligi sababli namanganliklar tarkibida yo'qotishlar yo'q deb hisoblasa ham bo'ladi. Samvel Babayan so'nggi Surxon bilan o'yinga solishtirganda 2 ta o'zgarishni amalga oshirdi. Siyabash Haqnazari qaytnomaga kiritilmadi. Bu uzun quloq gaplarga qaraganda Errollik legioner klubni tark etganmish. Bu haqda rasmiy ma'lumot kutib qolamiz. Abrorbek Ismoilov va Asadbek Sobirjonov o'yinni asosiy tarkibda boshladilar. Uchrashuv nafaqat turning, balki mavsumning markaziy bahslaridan biri hisoblanib, unga eng tajribali hakamlar brigadasi tayinlanishi kutilgandi. Hakamlar markazi bu to'qnashuvni boshqarishni Timur To'xtasinovga ishonib topshirdi va uning bir emas ikkita qo'pol xatosi o'yin natijasiga ta'sir ko'rsatdi. Bu haqda sharhimiz davomida to'xtalamiz. 22 daqiqada mezbonlarning 22 raqamli o'yinchisi Igor Golbin jarohat olib maydonni tark etishga majbur bo'ldi va bu shundoq ham himoyada o'yinchilar yetishmayotgan nasabga jiddiy bosh og'riq bo'ldi. Berdiyev bir yo'la 2 o'zgarishni amalga oshirish orqali bu muammoni hal qilishni rejaladi. Maydonni Golbinga qo'shilib Jigauri ham tark etdi va ular o'rniga Sharof Muhiddinov hamda Doniyorjon Narzullayev o'yinni davom ettirishdi. Bu bilan o'yinchilar joylashuvi ham o'zgardi. G'aybullayev markazga ko'chdi, o'ng tomonga Narzullayev mas'ul bo'lishi belgilandi.
Nasrullayev va Muhiddinov chap himoyada almashib harakat qildilar. Tanaffusda Chogadze ham o'yindan olindi va uning o'rniga Kenjaboyev maydonga tushdi. Ikkinchi bo'lim boshida mehmonlarga omadli keldi. Burchak to'p o'yinga kiritilgandan so'ng u jarima maydonchasiga yetkazildi. Darvoza tomon ketma-ket zarbalar berildi. Nasab posboni Safoyev xavfli zarbani qaytardi, biroq to'pga birinchi bo'lib yetib kelgan Filip Ivanovich kuchli zarba bilan darvozani ishg'ol qildi va hisobni ochdi. Bu vaziyatda serbiyalik himoyachi vatandoshi Stanoyevichdan ko'ra shaqqaroq harakat qildi va to'pni darvozaga yo'naltirishga muvaffaq bo'ldi. Goldan keyin maydon egalari bosimni kuchaytirishdi va yarni bir necha bor golga tortadigan vaziyatlarni yuzaga keltirishdi. Bir safar to'p darvoza ustuniga tekkan bo'lsa, keyingisida himoyachi to'pni darvoza chizig'idan qaytardi. Shundan keyin murabbiylar o'zgarishlar orqali o'yinni o'zlari istagancha ko'rinishga keltirishga reja qildilar. Nasafda o'yinni qo'shmayotgan Abduxoliqovni Marshuj almashtirgan bo'lsa, Navbahorda yarim himoyachi Sobirjonov o'z o'rnigini himoyachi Yo'ldoshovga bo'shatib berdi. Biroz o'tib Siddiqov o'rniga Dasilva maydonga tushdi. 68 daqiqaga kelib hisob tenglashishi mumkin edi. Stanoyevich o'zi tomon kelayotgan to'pga to'xtatmasdan kuchli va aniq zarba yo'lladi. Lochinlar posboni O'tkar Yusupov faoliyatidagi eng chiroyli sevlardan birini namoyish qildi va jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. Uchrashuvning asosiy vaqtida hisob o'zgarmadi. Qo'shib berilgan daqiqalarda esa bosh hakam ketma-ket qo'pol xatolarga yo'l qo'ydi. Ekspert hakamlar komissiyasi xulosasini keltiramiz. Qarshidagi bahsning 90+1 daqiqasida mezbonlarning 5-chi raqamli futbolchisi raqib jarima maydonchasi ichida Navbahorning 34-chi raqamli a'zosi Sayfiyev bilan kontakt sodir etib yiqilgan. Bosh hakam Temur To'xtasinov 11 metrli nuqtani ishora qilgan. Ekspert hakamlar komissiyasi qarori: ushbu vaziyatda Navbahor futbolchisining harakati penalti uchun yetarli emas. Bu yerda jiddiy kontakt va qoidabuzarlik yo'q. Shu sababli penalti belgilanmasligi kerak edi. Bosh hakamning qarori noto'g'ri deb topildi. Nasafda penaltini qo'yilmoqam tepa deganlar talaygina. Ammo bugungi o'yinda penalti tepish Navbahorning sobiq futbolchisi Zora Marshichga topshirildi. Bunga urg'u berayotganimizning sababi Yusupov sobiq jamoadoshi imkoniyatlarini yaxshi bilardi va u to'p qay tomonga tepilishini sezgandek o'sha tomon tashlandi. Natijada u ikkinchi bor jamoasini muqarrar goldan saqladi va jamoasi g'alabasini ta'minladi. Keyingi xulosa: xuddi shu bahsning 90+3 daqiqasida mezbonlarning yana bir bor hujumi bahsli tarzda yakunlangan. Navbahor jarima maydonchasi ichida Nasafning 27 raqamli futbolchisi Islom Kenjaboyev hamda mehmonlarning 22 raqamli a'zosi Tabatadze o'rtasida to'qnashuv sodir bo'lgan. Bosh hakam Temur To'xtasinov bu holatda hujumda fol deb qayd etib, erkin zarba belgilagan. Ekspert hakamlar komissiyasi qarori: mazkur vaziyatda Navbahor futbolchisining harakati penalti uchun asosli. U bu yerda to'pga emas, raqam oyog'iga tashlangan. Shu sababli hakam penalti belgilash kerak edi. Bosh hakamning qarori noto'g'ri deb topildi. Ko'rib turganingizdek, bosh hakam Temur To'xtasinovning xatolari o'yin natijasiga ta'sir ko'rsatdi va buning uchun u ma'lum muddatga hakamlikdan chetlatildi. Aniqrog'i, Superliga bahslaridan 5 tur va kubok uchrashuvlaridan 2 turga. Shuningdek, o'yin uchun belgilangan hakamlik maoshining 75% miqdorida olib tashlash jarima intizom chorasi qo'llanildi. Lekin bu bilan o'yin natijasi o'zgarmaydi va Navbahor 6 ochkoli o'yinda zafar quchishga muvaffaq bo'ldi. Ya'ni o'zi 3 ochkoga ega bo'lib, Nasafni 3 ochkodan mahrum qildi. Guruhning ikkinchi uchrashuvida Andijon Dinamo'ni qabul qildi. Superligada peshqadamlik qilayotgan andijonliklar kubok musobaqasida ham yuqori natijalarni ko'zlashgan. Shu bois ham Aleksandr Xamikov rotatsiyani amalga oshirish barobarida boshlanish tarkibni eng kuchlilardan tuzdi. Bu safar Abduvohid G'ulomov, Sherzod Esanov va Muhammadkarim Toyirovlar zaxirada qoldirildi va ular o'rniga Ilhomjon Alijonov, Demir Emiri hamda Ilhomjon Abdug'aniyevlar asosiy tarkibdan joy oldilar. Dinamoda ikkita o'zgarish ko'zga tashlandi. Xislat Xalilov va Xumoyon Mirzoyeminov zaxirada qoldirildi va ular o'rniga Damir Temirov hamda Farig Ikromov boshlanish tarkibiga kiritildi. Burgutlarning Superliga peshqadamiga aylangani muxlislarni yanada stadionga chorladi va kubok bahsini ko'rish uchun Bobur arenaga 15 mingdan ziyod tomoshabin tashrif buyurdi. Bu kubok birinchi turdagi eng yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. Uchrashuvda hisob 11 daqiqada mehmonlar tomonidan kutilmaganda ochildi. Kutilmaganda deyishimizdan sabab Dinamo o'yinchisi Hoji Mirzayev to'pni oldinga uzatganda xatoga yo'l qo'ygan va u raqibga yetib borgan edi. Biroq Andijon himoyachisi Alijonov to'pni qaytarishda kutilmaganda raqibiga uzatdi va Fransisnar bu sovg'adan unumli foydalanib, to'pni avval o'ziga moslashtirib oldi, so'ngra kuchli zarba bilan darvozani ishg'ol qildi.
19-daqiqada hakamlar mezbonlarning toza golini inobatga olishmadi. Abramov Andijon standart vaziyatlardan unumli foydalanishini bilgan holda shogirdlariga ko'rsatma bergan va ular jarima to'pi o'yinga kiritilganida sun'iy o'yindan tashqari holatni amalga oshirishni tayinlagan ekan. Mana bu vaziyatda samarqandliklar ko'rsatmani a'lo darajada uddaladilar va raqibni bir emas, bir necha o'yinchisi ofsaydda qolib ketdi. Bu qanot hakam Ruslan Serazitdinovni chalg'itdi va u bayroqchasini ko'tardi. Unga ishongan bosh hakam Shavkat Nasibullayev ham golni inobatga olmadi. Vaholanki, to'pni egallab olgan Mamat Kazin ham, gol muallifi Arveladze ham o'yin tashqari holat zonasida bo'lishmagan. Aynan shu holat hakamlarimiz VAR-ga qattiq bog'lanib qolganini ko'rsatadi. Ya'ni ular o'z ko'rganlaricha ish tutadilar, mabodo xatoga yo'l qo'ygan bo'lsalar, uni VAR tutadi va muammo hal bo'ladi. Lekin kubok grubasida VAR ishlatilishi rejalashtirilmagan edi va buning natijasida bir necha jamoalar hakamlar xatosi qurboni bo'ldilar. Dinamo g'alaba qozonayotgan bo'lsa-da himoyaga yotib olmadi va asosiy urg'uni hujumga qaratdi. Mehmonlar yana bir necha bor golga tortadigan vaziyatlar sodir etishdi, lekin Andijon posboni Igor Litovka o'z mahoratini namoyish etdi. Birinchi bo'limda hisob o'zgarmadi. Tanafsda Xomikov ikkita o'zgarishni amalga oshirdi. Abdug'aniyev va Imerini Esonov hamda Toyirovga almashtirdi. 65-daqiqada esa navbatdagi ikki o'zgarish qayd etildi. Bu safar Alijonov va Zgurskiy o'z o'rinlarini Olomovqada Turdimurodovga bo'shatib berishdi. Bunga javoban Dinamoda ham ikki nafar o'yinchi almashtirildi. Temirov va Ikromov maydonni tark etdi va ular o'rniga Xalilov hamda Eminov o'yinni davom ettirishdi. Ana shu o'zgarishlar amalga oshirilishi bilan hisob tenglashdi. Bektemir Abdumannonov to'pni sherigiga aniq yetkazib berdi va Sherzod Esanov boshi bilan darvozani ishg'ol qildi. Bu Abdumannonovning ushbu mavsumdagi 6-chi o'yinda 6-chi golli uzatmasini amalga oshirishi edi. Qoyil qolsa bo'ladigan ko'rsatkich. Stadion larzaga keldi va endi muxlislar sevimli jamoasini g'alaba sari oldinga chorladi. Xuddi shunday bo'ldi ham. Biroq Dinamoning qarshi hujumi navbatdagi gol bilan yakun topdi. Joel Kojo tezkorlik bilan himoyachi ta'qibidan qochib ketdi, darvoza tomon yaqinlashdi va aniq zarba bilan jamoasini yana oldinga olib chiqdi. Andijonga qoyil qolish kerak. Burgutlar shunchaki muxlis qarshisida mag'lub bo'lishlariga haqlari yo'q edi. Ular bosimni kuchaytirdilar va mehmonlarni jarima maydoni atrofida qurshab oldilar. Ketma-ket hujumlar o'yin yakunida samara berdi va hisob yana tenglashdi. Bu safar zaxirada o'yinga qo'shilganlar ishonchni oqladilar. Bo'shnak to'pni darvoza tomon uzatib berdi va Rustam Turdimurodov boshi bilan darvozani ishg'ol qilib, stadionni yana bir bor larzaga keltirdi. Qiziqarli kechgan bahs 2-3 hisobidagi jangovar durang bilan yakun topdi. Maydon egalarining toza golini inobatga olmagan qanot hakami esa jazolandi. Ruslan Serazitdinovga hakamlar tartib-intizom kodeksining 2-3-3 bandiga muvofiq barcha musobaqalardan 2024 yil 3 iyunga qadar, ya'ni Superliga bahslaridan 5 tur hamda O'zbekiston Kubogi bahslaridan 2 tur uchrashuvlariga chetlatish, o'yin uchun belgilangan hakamlik maoshidan 75% miqdorini olib tashlash jarima intizom chorasi qo'llanildi. I guruhida Paxtakor, Jizzax viloyatining 2 klubi hamda Qo'qon 1912 jamoalari bilan keyingi bosqichga chiqish uchun kurash olib boradi. Olimpiya terma jamoasiga 5 nafar o'yinchisini jo'natgan amaldagi chempion dastlabki turda safarda muhim 3 ochkoni qo'lga kiritdi va endi asosiy raqiblarini o'z maydonida qabul qiladi. Maksim Chatskiy 1-chi liga vakili bo'lgan Jizzax klubi bilan o'yinda aralash tarkibni maydonga tushirdi. Boshlanish tarkibda asosiy tarkibning 4 nafar a'zosi bor edi xolos. Darvozabon Pavel Pavlyuchenko, himoyachi Umar Atxamzoda, yarim himoyachilar Sardor Sobirxo'jayev va Dostonbek Hamdamov. Uchrashuvda hisob 2-chi daqiqada penaltidan ochildi. Mezbonlar o'z yarim maydon ichida o'yin qoidasini buzdilar va Hamdamov penaltini aniq bajardi. Maydon egalari oradan 5 daqiqa o'tib hisobni tenglashtirdilar. Paxtakor a'zosi kutilmaganda yiqilib tushdi va to'pni egallab olgan Hayotjon Shodmonov 40 metrlar masofadan zarba berib, mehmonlar posbonini dog'da qoldirdi. Oradan 3 daqiqa o'tib Kimmerk yana poytaxtliklarni oldinga olib chiqdi va bu gollar shousi bo'ladigandek tasavvur hosil qilgan edi. Lekin o'yinda boshqa to'p kiritilmadi va Paxtakor kubok musobaqasini kichik hisobdagi g'alaba bilan boshladi. Guruhdagi 2-chi uchrashuvda Sog'diyona safarda Qo'qon 1912 ustidan g'alabani qo'lga kiritdi va keyingi bosqich uchun muhim qadam tashladi. Uchrashuvning 51-chi daqiqasida Shorxobek Abdurahmonov penaltini noaniq bajarsa-da, takroriy zarba bilan hisobni ochdi. 85-chi daqiqada Xondamir Mustafoqulov ham mezbonlar darvozasini ishg'ol qildi va o'yinga nuqta qo'ydi. 0-2.
Demak, kubok bahslarida birinchi tur nihoyasi yetdi. Ushbu turda Superliga va Proliga jamoalari o'zaro 5 uchrashuvda to'qnash kelishdi va uning ikkitasida quyi liga vakillarining qo'li baland keldi. E'tiboringizga guruhlardagi vaziyatlar hamda keyingi tur anonsini havola etamiz. A guruhida Superliganing yakoni vakili bo'lmish Bunyodkor so'nggi pog'onani egallab turibdi va har qancha g'ayritabiiy tuyulmasin, bu haqiqat. Ikkinchi turda qaldirg'ochlar olis qiziriqqa safar uyushtirishlari lozim edi. Biroq ularning baxtiga qiziriq maydoni minimal talablarga javob bermasligi tufayli ushbu chamo guruhdagi barcha o'yinlarni safarda o'tkazishi belgilangan va shu boisdan 21 aprel kuni Surxondaryo klubi poytaxtda Bunyodkor mehmoni bo'ladi. Shu kuni Shortan Jahonni qabul qiladi. B guruhida Sevinchi va Aral yetakchilik qilishmoqda. Ikkinchi turda ular Nukusda to'qnashadilar va guruh g'olibligi uchun hal qiluvchi o'yin bo'lib o'tadi. Shu kuni Xorazm Namanganga safar uyushtiradi va birinchi liga debyutanti ustidan qozonilgan g'alaba urganchliklarga ham keyingi bosqichga chiqish imkoniyatini taqdim etadi. D guruhida poytaxtning ikki klubi 3 ochkoni qo'lga kiritishgan. Ikkinchi turda ular o'zaro uchrashuvda to'qnashadilar va g'alaba qozongan jamoa keyingi bosqichga chiqish uchun yaxshi imkoniyatga ega bo'ladi. Zomin va Qizilqum ham hali keyingi bosqichga chiqish imkoniyatlarini yo'qotishmagan. E guruhida Surxon va Olimpik keyingi bosqichga yo'l olishlari uchun ikkinchi turda g'alaba qozonishlari talab etiladi. Chig'ado maydoni ta'mirda bo'lgani sabab jamoaning Surxon bilan bahsi Olmaliqda bo'lib o'tishi belgilandi. Olimpik Lokomotiv BFG'ni qabul qiladi. Ikkala o'yin ham 20 aprel sanasida bo'lib o'tadi. F guruhi peshqadamlari Buxoro va Mashal muborakda kuch sinashishadi va mag'lubiyatga uchragan jamoa keyingi bosqich imkoniyatlaridan pasaytib yuborishi mumkin. Sababi OKMK Aral Akademiyasi jamoasini tomonlar kelishuviga ko'ra Olmaliqda qabul qiladi va unda konchilar g'alaba qozonishiga hech kim shubha qilmaydi. Kelishuv sharti esa quyidagicha. OKMK klubi Qoraqalpog'istonliklarning Nukusdan Toshkentga bo'lgan yo'l xarajatlarini to'laydi. Shuningdek, Aral Akademiyasining Olmaliqda 5 kun istiqomat qilish xarajatlari ham klub zimmasida bo'ladi. Ya'ni mehmonxona, 3 mahal ovqat, mashg'ulotlar uchun maydon va unga olib borib keladigan avtobus. So'ngra 25 aprel kuni mehmonlar 1-chi ligani o'yinni o'tkazish uchun Surxondaryoga jo'nab ketadilar. J guruhida dastlabki turda 3 ochkoga ega bo'lgan Superliga vakillari ikkinchi turda safarda maydonga tushadilar. Neftchi Sirdaryo futbol akademiyasi, Metallurg esa poytaxtda do'stlik mehmoni bo'ladilar. Ushbu bahslardagi g'alaba Superliga a'zolarini muddatdan keyingi bosqichga olib chiqishi mumkin. Xash deb nomlangan o'lim guruhida ikkinchi tur bahslari ham shiddatli va murosasiz kechishiga shubha yo'q. Andijon qo'shni viloyat Namanganga safar qilsa, Dinamo Jizzaxda Nasafni qabul qiladi. Ushbu o'yinlar 21 aprel sanasiga belgilangan. Va nihoyat I guruhi Paxtakor o'z maydonida Qo'qon 1912 jamoasini qabul qiladi va g'alaba poytaxtliklarni muddatdan oldin keyingi bosqichga olib chiqadi. Jizzax derbisiga esa Sodiyoni mezbonlik qiladi. Ikkinchi tur bahslari 19-22 aprel oralig'ida o'tkazilishi rejalashtirilgan. VAR ishlamagan birinchi turda jami 4 nafar hakam jiddiy xatoga yo'l qo'yib, diskvalifikatsiya qilindi hamda jarimaga tortildi. Keyingi turlarda ana shunday holatlar bo'lmasligini oldini olish maqsadida hakamlar markazi kamida 4 uchrashuvga VARni qo'yishni rejalashtirgan. Voqealar rivojini kuzatamiz. Siz azizlar bilan esa nasib qilsa 23 aprel kuni jidorlashamiz hamda kubokning ikkinchi tur bahslarini muhokama qilamiz. Ungacha esa xayr, doimo sog' bo'ling.